Cristiano Ronaldo muxlislari uchun maxsus. Bolalikdan seni ko'rib ulg'aydik, o'sdik. To'planib Messichilar yo'lini to'sdik. Biz seni qirol deb tan olib bo'ldik. Kitobingni yozib bo'lding, Cristiano. Nima qilibdi kubokni ko'tarmasang ham? Shu bitta kubokni deb ko'zing bo'ldi nam. Messichilar o'ylashdi, ko'zlarda alam, butun dunyo tan oldi Cristiano. Messi o'ynay olarmikan sendek yoshida? Gollar ura olarmikan sendek boshida? Futboldagi toj ham seniki aslida. Qirol nomin olib bo'lding, Cristiano. Gitme bir yere. Gidersen unutur.